Insonni atrofidagilar, круг deb qo'yamiz hozirgi kunda, mana shu круг i belgilab beradida uni kimligini. Man shunaqa bolalarni ko'rdim, o'zi saviyali bola, круг saviyasiz bo'lganligi uchun круг bilan birga ketaman deb, shu круг dan ajramay deb turib, круг ni saviyasiga tushyapti. O'zi saviyali bola, lekin круг i saviyasiz bo'lganligi uchun u bechora shu круг ini saviyasiga tushadi. Ya'ni круг tanlayotganingizda sizni saviyangizga mos круг tanlamasangiz, u sizni baland saviyangizdan ham tushirib qo'yadi pastga. Insonni круг i ko'p narsani belgilab beradi. Siz kimlar bilan yurganingizga qarab sizni kimligingizni bilsa bo'ladi, chunki inson tushunchalari bir xil bo'lgan insonlar bilan yuradi. Tushunchangiz boshqa boshqa bo'lsa, hatto er xotin ham ajrashib ketadi, chunki insonni tushunchalari bir xil bo'lsa, dunyoqarashi bir xil bo'lsagina u bilan gapingiz gapingizga to'g'ri keladida. Dunyoqarashingiz boshqa boshqa bo'lsa, siz albatta u bilan yurmaysiz, u bilan gapingiz gapingizga ham to'g'ri kelmaydi. Endi siz havas qilgan круг sizni dunyoqarashingiz bilan bir xil bo'lmagan bo'lsa yoki siz dunyoqarashingizdan past, saviyasiz bo'lsa, shu круг ga kirib olishingiz o'zingizni pastga urishingiz hisoblanadi. Yoki o'sha круг ga kirib uni saviyali qiling, yoki o'sha круг dan chiqib keting. Nimaga desa, u круг sizni saviyangizni pasaytirib tashlayapti. Ya'ni круг, atrof muhiti insonni uni kimligini belgilab beradi.